Assalomu alaykum, Xorazm choponotlar. Bugun biz Urganch G'oy bozoriga keldik. Sizlar g'o'z, somoni, yo'rinjini chazon bu toz bir yan chetdan ko'rib chiqamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, laykni bosib turinglar. Sizlar uchun ham mo xizmatdamiz. Yana nechki videolar kerak bo'lsa, kommentariyaga kirib ko'rsangizlar bormi videolar. Asal boshlaymiz videomizni. Chizmagan bu g'o'z, 15. Bu 3 4'te. 3000 so'mmi? 4 mü? Ha, 4000 so'm. Kultasan. Tamam. Ko'pmi? Bak. Bunda maydaz qiziqqanlar. Tamam. Ayting indamaysiz. 97 direkt. Na. 363 81 36. Ko'proq apparat berasizmi? Ava. Bunda xolasa. 4000 so'm kerak bo'lsa chiqarasiz aloqa. Ne shu eng balchin kerakmi? Yok. Çizsin cüyen. Yani uzoq juyanni. Ava. Çizsin cüyen. Yaxshi bas savdosi emas. Chizmagan qo'sh. 4000 so'mmi? Ko'pmi? Telefonda qiziqqanlar. 97 360 04 14. Babam berasizmi? Ko'proq olsa Babam beraman, dostavkam bor. 4000 so'm kultasang. Ha, 4000. Yaxshi bas savdosi emas. G'o'sh tushibdi bandina. Chizmagan g'o'sh? 4000 so'm ay. Ko'pmi buni izi? Telefondan aytasiz qiziqqanlar. Ya shart emasmi? Asab ayting nomaysiz bir. 97'den No. 362 58 21 Ko'proq olsa olib borib berasizmi? gelişemiz işte. 4000 so'mdan uraverasizda. Ya ben yoldan kaçtım telefon. Bildim ben. Ne? Bildim. Ha. Onu bak oldu. Chizam bo'ldi kip. Oldu. 12 mi dedin? Hava. Chizam ekan kip. 4000 so'm ay. Ko'pmi izi? Telefondan aytasizmi? No. 790 89 86. Bitta 40 mingmi? Dastavka chiqib qoladi. Ichgan bor. Og'ana. Kemerli. Kemalli. Yaxshi bas savdosi. Ichidan bo'ldi ki biz. Kip 38 verdik ha. 38 Hava. ko'pmi izi? İzi dekansa gelen indi yıl 12. Telefonda ayting hozir bir. 99 966 76 15. Dastavka chiqib qoladi. Dastlabki gelişler verdi. Apparmam taşı veremiz. 5-10 kipni şöyle hep bitediler. Yaxshi bas Köprək savdosi. olsa apparıp veremiz. Shal sama ichazam bo'ldi. 10. Ichazam bo'ldi kip. 38. Kirazı battıralım. Kimda ekan? Shal sama kimda ekan? Sazon bize de Ichazam bu. 12 berip turibmiz. 12. Ya bu mu? Ko'pmi izi? Avan izi var. Sıra bu mu? Telefondan aytasizmi? 405 95'lik 405 60 nömrü. Dastlabki chiqib qoladi. Dastlabki telefon varadi gelişinden. Yaxshi. Bizimkiler şurayı daha bergen. Bu eksporta gidip batan versin. Eksporta? Hay. Aynı. Bu orijinal versin bu ne? Yorunca kendinden vermişsin, saman kendinden başka şey. Ne bu endi? Şalı saman, Sepme, sepme sepme, olsun. Sepme lazer. Lazım degan. Hava. Chazam puli. 12. 12. Dastlabki Ondan içinde. qimmat. Var endi 10 ming, 12. Dastlabki bay içinde 12. Dastlabki. Tamam. Ayting Hasan nomerisini bir. 129 99'luk. 58 70. Apparpan berasizmi? Hava paramız. Tushdimi nomer? No. Yo'rincha kiyib kimlar? Yo'rincha kiyib kimlarga? Yo'rincha kimdan bu? 32'dan olacak dedi. 32'den 32 mi 110 dedi. Alaykum usta. Ava sanmaykim. Davlamasiz 32 bo'ldi mi? 32 biter mana dastlabki içinde. İkinci orak meydan. Go'ngak ekan ang. Ava acayip. Telefon nomeringni ayting 94'lik 233 72 82. Yine iş adama satıldı. Hemmesini aldı iş adamlar. Aldı mı yani? He. Hemmesini aldı iş adam. Be kimdan ekan beriki? 6-7 parça. Üstünde yesin. Oschasan puli. 40. Şarasama kimdan ekan? Kan alın bunu. Sambaki. Chazam bo'ldi kip. Kipmi 38 oldu. 38. 38 bo'pti. Selam alaman lekin bunu ey. Telefon nomerini aytib ber, aytib ber. 93 93 744 744 18 0810 orası seni apolon ber. Ha 1810 ekan. Mollar tushib Mal acayip bu Tavsandan geldik. Çazam oldu ki 35. 35. 35. İkinci orak mı bu? Üçüncü. Köp müyüzü? Telefon numaranın birisi. 94'lik Ama 231 99 90. orası kimde kim kip kadar böyle olsun. Ben kimde ekan? Sizden mi? 35'ten gelişler. 35 mi? Tamam. Gelişler. 35. Gelişip berem. Köp müyüzü? Tamam. Aytın hesabın numarası telefonun. 99'luk. No. 256 44 45. Yaxshi savdosi. Kimdan bu? Bu 38'den 38'dan O meydan narsa 1 metrlik. Dastavka. ikkinchi raqam bu. Dastavka merhaba. Mera ko'pmi izi? Izi bormi? Va bir mashina bo'ldi 220 boshga sig'adi mashina. Telefon nomeridan azabi. 93'lik No, 414 22 29. yaxshi bas savdosi bas. Hasama Çasan bo'ldi. 10. 10. Ikkinchi jazam bo'ldi 15. 40'dan. 40'dan Dastlabkasi içinde değil. Dastavkasi içinde. Kırk 45'ten mi bu? Köp mü izi? İzi köp mü bunun? Bizim bak. Telefon numarasını yazar, gel bana. 94'lük No. 997 56 52. Gelişip beremiz. Çazan oldu bu. 10 bin. Ha, boshqa ko'pini o'g'irlayib ko'pman. Bo'ri uyiga kirib chiqadi ana netmang yana. Jazo. Yonboshda kichkina Çazama gel kim? Bilaydi emas. Yan başında orası azgın ağaç. Kim bastı? 15. Çazama gel kim? Çazam ekan. 40 tane. 90'lık mı? Köp mü izi? Telefon numarası mı? Telefon numarası mı? Değil mi? Necha bo'ldi bu? 36. Ko'pmi yuzi? Yuzi ko'pmi? Ko'p o. Telefon nomer aytasizmi? 90 95'lik. Ha. 316 22 02. Yaxshi bo'lsa savdosini. Yo'q, açtım bana. Egasi gerekmeydi, kiplete al. Necha bo'ldi bu? 38. Gelişiyor muydurupmiz hali şunu? Ha, evet. Evet. Yok yok. 7 olsa ben bilemem bu. Nechadan bo'ldi kip? Endi shu 100 so'm 34 ming. Namus bey. Canlımız ha. İşlep turibmi operating? 36 ming so'mdan berdim usta. Yok yok. Berin 100 sayını düşüresiz ya. Soda köpeydim ya. Yok soda emas. Xohlasang pulini tiyzang. Yine güzellendi bu. Tamam görün yine. Necha so'm bo'ldi bu? 15, 15. 15. Şimdi buğdayı da var mı usta? Buna usta qimmat. Usta yine Usta atızdaki durmamız yok mu? 2 metrlik mi ya bu? Görün yine metre tartıp görün ya. 2 metr bu. Doğru. Ko'pmi yuzi? İzi bak bak şu. Telefon ölçüler. Şal zaman ama. So'zim shal zaman. Şal zaman 12 yoluna karab taşıyoruz geliş. Siz ne telefon nomer ayting bir. Buğday zaman 15, şalı 12. 97'lik Ha, 362 04 18. ne ular usta? İçinde ot çöpü yok sağ solda. Yaxshi bo'lsa savdosida. Shal zaman kimda ekan shal zaman? Ey şal zaman şu bize şu. 13. 13. Şundan buraya vurarsın. Yo'nunca kimda ekan? Yo'nunca kimda ekan bu? 4000. 4000 so'm dedi kultasi yo'nunchani.